Facebook ijtimoiy tarmog'ining xalq nazorati Narodniy kontrol guruhpasida mana bu video tarqalib ketdi. Unda Mahmudbek nomli foydalanuvchi mana ichki ishlar xodimi ahvoli mas holda eri Rossiyaga ketgan ayolni uyida jinsiy aloqa qilib chiqayotgan paytda qo'lga tushgan, tegishli joylarga bu vaqtda murojaat qilingan, lekin bu noinsofga chora ko'rilmadi. Voqea Farg'ona viloyat Furqat tumani Bekobod qishlog'ida bo'lgan. Bular xohlagan ishini qilib yuraveradimi? Nega bularga chora ko'rilmaydi degan video ijtimoiy tarmoqda tarqaldi. Hurmatli tomoshabinlar, siz ham ushbu videoni ko'rishingiz mumkin. Haqiqatdan da ichki ishlar bo'limi xodimi mas ahvolda ekanligini, yarim kecha soat 1 da birovning ko'chasi uyini oldida derazadan tushayotganini aytilayotgani iddao qilinmoqda. Oxirgi vaqtlarda ichki ishlar xodimlari o'rtasida bunaqa voqealar keskin munosabatlarga sabab bo'lmoqda. Bir savol tug'iladi. Eri Rossiyaga ketgan ayol shu ishni qilishi shartmi? Uning bechora eri musofir yurtlarda bola chaqasini boqaman deb mehnat qilib kelmoqda. Marhamat, videoni ko'rib fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizlardan iltimos, haqoratli kommentlar yozilmasin. Yo'q, pishib bo'lmaydi. Nima bo'lishi kerak? O'tiring, o'tiring. Kirmaydi, turish etdi. Nima bo'lishi kerak? Yashirtaman men. Nima bo'lishi kerak? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilib chiqyapsan? Ko'rdingiz o'zingiz. Ha, hammayni ko'rdingiz siz. Mani ko'rdingiz. Hamma yo'q endi. Mana nima? Kechagi guvoh bor. Bo'ldi. Bo'ldi. Siz ana odamsan siz. Tushunmadingiz. Ha? Qani odamsiz siz? Mana. Tushunmayapsanmi? Siz xalqni sudab yolvarchi odammisan? Nima qilibsan? Nima qilasan? Ma'lumot bo'yicha kelganman. Anaqa ma'lumot? Bezovta qilayotganligi uchun. Kim? Endi odamlarda. Kim bezovta qilyapti? Odamlar bezovta qilyapti. Kim bezovta qilyapti? Hech kim bezovta qilmaydi. Endi bilmadim endi. Hech kim bezovta qilmaydi. O'shaning uchun kuttiribdim-da. Kimda? O'sha bezovta qilayotgan. Necha soatdan beri ya? Necha soatda? Ha. Necha soat bo'ldi aka? Necha soat bo'lib kirganing? Ayting. Ha? Ayting necha soat bo'lib kirganing? Necha soat bo'lgan? Soatda shuncha harf qaratibsiz, 2 soat bo'lyapti. Nuqta? Aka, soat bo'lgan yo'q hali. E, mashinangni qo'yib kelganingizcha bilasiz. Bu soatni uydichi. Nuqtami? Ishda svet yo'q, kondisyon bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Hech narsa bo'lgan yo'q. Qanday hech narsa bo'lmaydi? Ishda svet yo'qdi-ku o'sha sentalar. Ko'rtirsiz, eshitdi turibdi. Qanday eshitdi turasan? Eshitdi turibdi. Qayta chiqib kelganingizni ham ko'rib turibsiz. Bahodir aka eshiting. Bahodir aka, og'di gapini eshiting, opani. Eshitdi turibdi-ku. Chiqarib olmaysizmi? Bunday qayta chiqaman aka, chiqmayman. Jon, svet yo'q qanday ketyapsan deb aytasan deyapti. Mal, asaki. Men tirik guvoh ko'rib turibman aka, bilib aytdim. Ko'zda olyapsan. Mal, asaki. Ma'lumot bo'ladi. Yo'q, aka, derazadan deydan ko'rding, o'tirib. Sizni formangiz ko'zimda olyapti. Aka, aytdi, eshitdi, polda turib o'dilar endi. Opa, nima qiluvdi? Svet yo'q, daftar kirib ketdi kiyimga. O'tmas. Ko'zda olyapti. Bo'ldi, bo'ldi, pastga ketdi. Kim yo'q, kirib olmaydi, yana bechasi aka.